Siz Axborot dasturi bilan tanishyapsiz. Yoshlarning iqtidorini yuzaga chiqarish, mehnatini rag'batlantirish va istiqbolli loyihalarni qo'llab-quvvatlash uchun ko'plab davlat dasturlari va ularning mexanizmlari yaratilgan. Joriy yilning mart oyida Favqulodda vaziyatlar vazirligi huzurida yoshlarning murojaatlari bilan ishlash bo'yicha kol markaz faoliyatini boshladi. Uning vazifalari yana nimalardan iborat? Bu haqda batafsil Dilnavoz Yo'ldoshova lavhasida tanishasiz. Alo, assalomu alaykum. Yoshlar murojaatlarini ko'rib chiqish bo'yicha kol center, ikkinchi operator ishlama. 2120. Bu Favqulodda vaziyatlar vazirligi huzuridagi o'z ishini joriy yilning mart oyida boshlagan yoshlar murojaatlarini ko'rib chiqish bo'yicha kol markazga kelib tushgan qo'ng'iroqlar soni. O'tgan vaqt mobaynida yoshlar bilan o'zaro hamkorlikning ushbu formati o'z samarasini ko'rsatdi. 12.50 qisqa raqami orqali yosh avlod vakillari turli masalalar bo'yicha murojaat etishadi. Hech bo'lmaganda Favqulodda vaziyatlar vazirligi mutaxassislaridan maslahat olish imkoniyatidan foydalanishadi. Hatto bandlik borasidagi muammolarga ham yechim topilyapti. Ma'lumki, Favqulodda vaziyatlar vazirligi o'zining asosiy vazifasi bilan bir qatorda Orolbo'yi mintaqasida ishsiz yoshlarni doimiy daromad bilan ta'minlashga qaratilgan qator yirik qishloq xo'jaligi loyihalarini ham amalga oshirmoqda. Bir so'z bilan, muayyan murojaat tuzilmaning vakolatiga tegishli bo'lmasa-da, vaziyat nazoratga olinadi va muammoni hal etish jarayoni tegishli tashkilot bilan birgalikda amalga oshiriladi. Favqulodda vaziyatlar vazirligida tashkil etilgan yoshlar murojaatlarini ko'rib chiqish markaziga murojaat qo'ng'iroq qilib, bankdan kredit olishimga yordam berish to'g'risida murojaat qildim. Bank xodimlari 3 million kredit ajratishdi. Ushbu kreditga parnik qilib, issiqxonada pomidorlarni yetishtiryapmiz. Pomidorlarni tuman markazidagi bozorlarga olib chiqdik. Kelajakda bu sohani kengaytirib, yonimga yana o'z tengdoshlarimni qo'shishga harakat qilaman. Va bunday misollar talaygina. Eslatib o'tamiz. Yoshlar murojaatlarini ko'rib chiqish bo'yicha kol markazining qisqa raqami 12.50.